Xo'sh, o'rtoqlar, hammaga assalomu alaykum. Ro'mol ichidan keladigan shapkalarimiz arzon narxlarda mana ko'ryapsizlar. Toshliklari, toshsizlari, ko'rjavali, o'sha zo'rlaridan bor. Mana bittasini olib ko'rsatishimiz mumkin. Buni o'rab oladigan ichidan bemalol olib foydalanishlari mumkin. Anaqangi yaltiroqlari bor. Ularimiz 1000 so'mga qimmat yuradi. Bularimiz 6000 so'mdan. Kamida bitta olgan odam 20 ta olishlari kerak. 6000 so'mdan olib foydalanib qolishlari mumkin. Mana yozga manaqalardan bor. Telegram gruppamizni qo'yib qo'yapmiz. Bemalol zakaz beraverasizlar. Har xillari bor. 6000 so'mdan. Ularimiz 7000 so'mdan bo'ladi. Mana shu faqat mana shu toshligimiz 7000 so'mdan. Telegram gruppaga o'tasizlar, obuna bo'lasizlar, zakazni berasizlar, chiqarib beramiz. Hamma joyga, hamma viloyatlarga. O'rtoqlar, yana davomiylik qilamiz. Mana bunaqa shapkachalarimiz bor. Xo'sh, bunisini ko'rsatib o'taylik bittasini. Bunaqangi shapkacha ko'ryapsizlar. Hozir ipini tortganga mana sotilib qoldi. Tek sifati zo'r narsa shapkachalarimiz. 4000 so'mdan o'rtoqlar, mana shu narsalarimiz olishlari mumkin. Endi to'rlilarimiz, toshli to'rlilar bor mana bunaqangilar. Bular 5000 so'mdan. Bular ham xuddi shunaqangi holatda, faqat mana shapkachalar. Buni kiyib oladigan. Ichidan 5000 so'mdan buni olishlari mumkin. Endi mana toshlilarimiz bor. Toshlilarimiz 6000 so'mdan o'rtoqlar, buni olib foydalaninglar, maza qilib. Narxlari bomba narxlarda, zo'r narxlarda bo'ladi. Mana ularimiz eng arzoni, to'rda o'zi bu. Mana ko'ryapsizlar. 3,5 ming so'mdan olib foydalanishlari mumkin. Telegram gruppaga o'tinglar, obuna bo'linglar. Mana shu narsalar hammasini ko'rasizlar albatta. Endi o'rtoqlar, sizlarga ro'mollarni ko'rsatamiz. Ro'mollar ko'rishlari mumkin. Mana shu ro'mollarimiz hammasi 18 ming so'mdan buni olishlari mumkin. Hozir bittasini olib ko'rsatamiz. Hop, shunday olsak, mana ro'molning ko'rinishi, bu kichkina ro'molcha emas, bu ro'mol sharf desak ham bo'laveradi. Ichidan o'rtoqlar bitta minani olasizlar, bitta mina qo'yasizlar, bo'ldi. Bu 18 ming so'mdan. Mana qo'shib olsalaring juda zo'r bo'ladi. Sharfli bu, mana o'zi kiyiladigan. Ko'rishlaring mumkin, juda zo'r narsa. Ro'mol sharf o'rtoqlar. Endi o'rtoqlar, buni Kaliforniya deganimiz bor. Xo'sh, bunisini ham bir ko'rsatamiz. Materialimiz XB. XB hammasi 100%. Bu Kaliforniya, bu XBni o'rtoqlar yana ham yumshog'i, yana ham yaxshirog'idan bunisi. Mana ko'rishlaring mumkin. Bularimiz 24 ming so'mdan. Kattaligini ham ko'ryapsizlarmi? Bemalol arqani yopadi. Bularimiz ham katta. Shu nima deydi? Narxi materialiga bo'lib o'zgaradi. 24 ming so'm, 18 ming so'mdan o'rtoqlar olishlari mumkin. Hozir boshqalarni ham ko'rsatib o'tamiz. Arzonlaridan bor yana. Endi o'rtoqlar, shapkachalarimizni qaranglar. Mana shapkachalarimiz bor-ku. Mana shapkachalarimiz, mana shu yerdagi shapkachalarimiz shunaqangi turadi mana. Orqasida o'raydigani bor. Ko'rishlaring mumkin. 7000 so'mdan deganlarimiz. Juda zo'r narsa, zo'r mahsulot. Xo'sh, o'rtoqlar, endi rangiga kelsak, buni ham ranglari bor. Mana rangi, mana rangi, ko'rishlaring mumkin. Ranglari bor. Bunimizni ham ranglari bor o'rtoqlar. Rangi, rangi. Mana shunaqangi ranglar bor. Chiroyli chiroyli ranglaridan bor. Endi bolajonlar uchun detskilarimiz ham bor. Bularimiz detskilar, ha? Xo'sh, bularimiz detskilar. Qaranglar o'rtoqlar, faqat ko'p-ko'p olganga aytyapmiz narxlarni. 13 ming so'mdan. Mana shu bang'illatib olib borsalar ham bo'ladi. 13 ming so'mdan faqat YouTube'da ko'rib, telefon qilganlarga 13 ming so'mdan detski. Oddiygina shapkachali detskilar bular. Bularda albatta ranglari bor, har xil ranglardan bor, bemalol olib foydalanishlari mumkin o'rtoqlar. Bularimizni ko'rsatdik. Xo'sh, mana unimiz ham mana ko'rishlari mumkin. Bu ham detskilarga ham bo'laveradi. Bularimiz o'rtoqlar 20 ming so'mdan bo'lyapti. Zakazni beraverasizlar. Materiali XB, juda zo'r narsa. Mana ularimizni materiali XB bu ham. Bu palasali, bu palasasiz o'rtoqlar. Endi mana uni mana unimizni ranglari o'rtoqlar, mana ko'ryapsizlarmi? Juda chiroyli ranglari bor buni. Bolajonlarimiz uchun rangli toshchalarni ham kichkina qilib, toshlarimiz Swarovski tosh bilinib turibdi, juda yaxshi toshligi ko'rishlari mumkin. Juda yaxshi mahsulotlar sizlarga ko'rsatib o'tyapmiz. Endi o'rtoqlar, mana yerda mana narsalarimiz bor. Mana ko'rishlari mumkin. Bu 20 ming so'mlik ro'mollarimiz o'rtoqlar. 20 ming so'm degani bu вообще bepul deganida. Hozir undan ham bitta chiroylisi bor, hozir sizlarga ko'rsataman. Ranglarini ko'rsatib o'tyapmiz o'rtoqlar. Mana ranglari 18 ming so'mdan. Toshi ham o'zgarib turadi. O'rtoqlar, вообще mana bu narsaga men o'zim ishqim ketdi. Kichkina qizaloqlarimizga ham zo'r ketadi. Buni bezagini qaranglar, bu yerda ozmuncha bezak ketmagan. Ichida o'zini shapkachasi bilan, bu menimcha shu kattalarga ham, kichkina qizchalarga ham ketadigan, chunki toshi необычный tosh ekan. Bu ham xuddi shunaqangi narxda bo'ladi, ichidagi shapkasi bilan 20 ming so'mdan atagi o'rtoqlar. Ha, nerealniy narxi. Olib foydalanish kerak xolos. Bo'ldi shu. Tiniq-tiniq narsalarni men sizlarga ko'rsatyapman. Buni ranglari albatta bor. Iloji boricha harakat qilamiz. Mabodo rasmli bo'lsa, tashlab beramiz, xudo xolasa sizlarga yana bir bor. Endi o'rtoqlar, sizlarga hozir mana narsamizni ko'rsataman. Qaranglar, bular ham juda ommabop narsa. Juda ommabop narsa. 17 ming so'mdan beryapmiz bularni. Bemalol zakaz berishlari mumkin. 17 ming so'mdan. Xo'sh, ranglariga kelsak, buni shu rangi bor, buni shu rangidan bor, mana ranglardan bor, mana rangidan bor o'rtoqlar. Mana shuni oldim. 17 ming so'mdan olib foydalaninglar o'rtoqlar. Lekin mana narsani ko'ringlar. Manikenda ham chiroyli qilib yuborgan buni-chi. Вообще dahshat turibdi bu. Haligi qo'g'irchoqda ham mana shu ro'mol shunaqangi darajada chiroyli qilib qo'ygan, mana ko'ringlar. Ko'rishlaring mumkin. Vashi maza qilib foydalangan o'rtoqlar, foydalanib qolinglar. Yaxshi-yaxshi mahsulotlarni, arzon mahsulotlarni optim narxlarni sizlarga ko'rsatib o'tdik. Telegram gruppaga o'tinglar, Telegram gruppada yana batafsil ma'lumotlarni olasizlar o'rtoqlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ekranda nomer, Telegram gruppa obuna bo'lib zakazlar beraveramiz.